bugun respublikamiz bo'ylab nafaqat yo'l qoidalarini buzayotganlarga nisbatan balki boshqa turdagi qonun buzilish holatlarini aniqlash uchun ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan reydlar o'tkazilayotganidan xabaringiz bor surxondaryo viloyati sho'rchi tumanida ham bezoriliklarni oldini olish sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni aniqlash hamda vaziyatni barqarorlashtirish maqsadida tungi tadbirlar tashkil etib kelinmoqda aynan mana shu xizmatga jalb qilingan tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlariga tezkor ravishda ma'lumot kelib tushgan unda tumanning oq tumshuq mahallasi hududidan o'tuvchi markaziy m 41 yo'lining chetida vaz 2106 bir nol olti rusumli avtomashina shubhali holatda to'xtab turgani aytilgan va murojaatga asosan xodimlar tezkorlik bilan voqea joyiga yetib borishdi va kimlargadir zarar yetkazishi aniq bo'lgan jinoyatni aniqlashdi shu yilning ikkinchi yanvardan uchinchi yanvar kuniga o'tar kechasi tungi soat ikkiyu yigirmalar atrofida sho'rchi tumanining oqtumshuq mahallasi hududidan o'tgan markaziy m qirq bir avtomobil yo'li yoqasida to'xtab turgan va shubhali ko'ringan vaz yigirma bir nol olti rusumli avtomashinaning hujjatlari so'ralganda ushbu avtomashinaning hujjatlari yo'qligini ma'lum qilgan haydovchining hatti harakati ichki ishlar organlari xodimlarida shubha uyg'otadi va haydovchi va uning yonida bo'lgan yana ikki nafar fuqaro sho'rchi tuman ichki ishlar bo'limiga olib kelingan bir ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda tug'ilgan fuqaroning cho'ntaklari xolislar ishtirokida tekshirib ko'rilganda bir dona qora rangli selafan paketga o'ralgan malla rangli o'tkir hidli ellik bir gramm gashich giyohvandlik vositalariga o'xshash moddalar borligi aniqlandi shundan so'ng uning sheriklarining cho'ntaklari ham xolislar ishtirokida tekshirib ko'rilganda bir yuz ikki gramm o'tkir hidli opek giyohvandlik vositalariga o'xshash moddalar borligi aniqlandi bundan tashqari gumonlanuvchilardan to'qqiz million to'qqiz yuz oltmish ming so'm pullar ham ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirib olindi insonlarga bir necha daqiqa lazzat beruvchi mol dunyosi bilan birgalikda hayot atalmish eng oliy ne'matdan ham mahrum etuvchi giyohvandlik moddalarini sotish sotib olish tarqatish boshi berk yo'lning boshlanishidir bugun sardorbek lolayev otabek ashorov surxondaryo